Bozorlarda, avtomashina turar joylarda, umuman olganda odamlar gavjum hududlarning deyarli barcha joylarda tilamchilarga duch kelamiz. Bunday faoliyatni o'ziga kasb qilib olgan ayrim qo'shtirnoq ichidagi insonlarni qo'pol qilib aytganimizda bemani garchiliklarga yo'l qo'yishiga o'zlarining farzandini ham ushbu yo'llarga jalb etishmoqda. Xo'sh, insonlarning bu borada fikri qanday? Biz shu va shu kabi savollar bilan bugun Diyor 24 rasmiy sayti orqali javob izlaymiz. Qadib kelaveradi, kelaveradi. Insof sar baraka ham kerak. Ularga bir marta berganingizdan keyin qaytib yana klient o'sha klientdan ovqat so'raydi, ovqatini qolganini so'raydi, pul so'raydi, qayta-qayta kelaveradi. O'sha uchun bermaslik kerak. Beva bechoralarga, nogironlarga, boquvchisi yo'qlarga pul berish kerak. Ularga ish anonsini yaratib berish kerak. Zavod bo'tlariga, bularga ish anonsini yaratib berish kerak. Mana kattalar o'tirdilar-ku, shularga chaqirib, ularga ish bilan bandlik qilish kerak. Mana biz bozorda bironta juga yo'q. Savdo qilsa ham bo'ladi, ishlasa ham bo'ladi. Mana dalada yer ber eksa ham kuni ko'rsa bo'ladi. Chunki nima? O'zbek ishlayotgan joyda lo'li ishla olmaydimi? Nima? Lo'lining oyoq quli bor, bizda bor. Ishlasa hamma narsa bo'ladi. Mehnat qilish kerak. Chunki lo'lilar erkatoy. Mana kelyapti, insonlardan 1000 so'm, 2000 so'm pul beradi, erkaklar ishlab ketyapti. Kuniga 100 ming, 200 ming so'm pul topyapti. Mana ikkita, uchtasi keladi. Keyin oldimizga kelgan klientlarga yopishaveradi. Mundan, mundan, mundan qilaveradi. Sipalab, sipalab. Pul bering, pul bering. Keyin kelgan klientlar ham zirkanib ketadi, olmaydi. Masalan-da. Tranchilarga endi ko'chaga yurganiga pul berish kerak, o'zlari bilan odamlarni. Uyiga kelganda berish kerak, uyiga kelganda misol. Lekin yo'lda yuradi-yu. Ana shular bir o'zlarini bir qarash kerakmi, shu ichki ishlar xodimi qarash kerakmi, svetoforda yo'laklarga mana taqiqlangan ishoralar chiqib keladimi pul so'rab. Bozorga jo'g'ilar keladi, mana xo'rindilar oldiga kelib tilanchilik qiladi. Xo'rindilar norozi bo'ladi, o'qilayotgan joyida noqulaylik tug'diradi ular. Kimga ham yo'q, o'qilayotgan turgan joyiga kelib ustlari kir ahvolda bular ularni. Yoqimsiz ko'rinishda. Shu mana shu jo'g'ilarda tilamchilar deb xo'randilar turib ketib qoladi ko'pincha. Qaydasi ham ketmaydi. Mana bozor ichida bemalol yurishadi. Minigardaga aytamiz, chiqarib tashlaylar deb. Chiqarib tashlashadi, yana qaytib kelishadi. Qancha qaydasi ham, qancha qumsa ham ular umuman ketmaydi. Lo'lilar haqida fikr bildirsak, aka, u jamoat joyida ko'p kelib bizni ishlatishga ham qo'ymaydi. Uni haydaymiz deb o'zini yarim soat vaqtimiz ham ketadi. Ular o'zlarini xo'rlayapti hozirda. Ularga pul berish mumkin emas menimcha. Agar yaxshilik qilishni istasangiz, o'zingiz ko'ngildan chiqarib berasiz. Mana bechoralarga, nogironlarga.